So'nggi vaqtlarda fuqarolar tomonidan yo'l harakati qoidalari buzilishiga doir chiqarilgan qaror va yuborilgan xabarnomalar bo'yicha murojaat qilishda ortiqcha ovoragarchiliklar yuzaga kelmoqda. Fuqarolarga qulayliklar yaratish maqsadida yana bir hukumat qarori tasdiqlandi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan joriy yilning 3-iyul kuni yo'l harakati qoidalari buzilishiga doir chiqarilgan qaror va yuborilgan xabarnomalar yuzasidan Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga elektron murojaat qilishning ma'muriy reglamentini tasdiqlash to'g'risidagi 382-son qarori tasdiqlandi. Unga muvofiq 2024 yil 1 sentyabrdan boshlab yo'l harakati qoidalari buzilishiga doir chiqarilgan qaror va yuborilgan xabarnomalar yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti yo'l harakati xavfsizligi xizmati hamda uning hududiy bo'linmalariga O'zbekiston Respublikasi yagona interaktiv davlat xizmatlari portali orqali elektron murojaat qilish imkoniyati yaratiladi. Jismoniy va yuridik shaxslar yo'l harakati qoidalari buzilishiga doir chiqarilgan qaror va yuborilgan xabarnomalar yuzasidan Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga an'anaviy, ya'ni og'zaki yoki yozma tarzda murojaat qilishlari mumkin. Mazkur qaror bilan yo'l harakati qoidalari buzilishiga doir chiqarilgan qaror va yuborilgan xabarnomalar yuzasidan Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga elektron murojaat qilishning ma'muriy reglamenti ham tasdiqlandi. Reglamentga ko'ra, dastlabki bosqichda murojaat etuvchi jismoniy va yuridik shaxslar yo'l harakati qoidalari buzilishiga doir chiqarilgan qaror va yuborilgan xabarnoma bo'yicha murojaat etish uchun my.gov.uz portalidan ro'yxatdan o'tadi va chiqarilgan qaror yoki yuboriladigan xabarnomalar bo'yicha beriladigan murojaatni yuborish uchun so'rovnoma to'ldiradi. Keyingi bosqichda Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati avtomatik ravishda so'rovnoma kiritilgan murojaat etuvchining ma'lumotlari haqqoniyligi va to'laqonliligini tekshiradi. Agarda so'rovnomada murojaat etuvchi haqidagi ma'lumotlar noto'g'ri ko'rsatilgan bo'lsa, 1-3 kun mobaynida murojaat etuvchiga xatoliklarni bartaraf etish uchun qaytariladi. So'nggi bosqichda murojaat etuvchi kamchiliklarni bartaraf etgandan so'ng Davlat yo'l harakati xavfsizligi xizmati 10 kunlik muddatda murojaatchiga javob xatini my.gov.uz portali orqali belgilangan tartibda yuboradi. Murojaat ko'rib chiqilayotgan vaqt mobaynida jarima uchun belgilangan chegirma muddatda to'xtatib turilmaydi. Ko'rib chiqilgan murojaat bo'yicha muallifga javob xati yuborilgandan so'ng shu mazmundagi takroriy murojaat kelib tushganda qayta ko'rib chiqilmaydi. Murojaatdagi holatlar o'z tasdig'ini topgan taqdirda vakolatli organ tomonidan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 271-moddasiga asosan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi ish tugatiladi. Mazkur axborot tizimi 2024 yil 30 avgustga qadar yaratilishini va ishga tushirilishini ma'lum qilamiz.